Topib bilaman. Taksichimi? Bo'la bo'la, hech bo'la. Ha, yaxshi. Bitta kuningda buni yil uchun olaman, boshqa narsasi uchun olmayman. Agar mayli desangiz, bo'ladi desangiz, 50 million so'm naqd pul berib olib qolaman, lekin bunda Damas olmaganman. Bir risk qilib ko'ramanda, qani, o'xshasa o'xshadi. 50 million bo'lsa olaman. Полный краска. Tom qo'yilgan. Mana qarang, ana uni давайте qilamiz. Keyin. Ha, gem bo'ladida. Agar ikkilamchi kimnidir bosh to'lovsiz olaman desa ham bo'ladi, chiqadi bu. O'shanday odam chiqib qolsa, olib sotib ketadi. Ya'ni bosh to'lovsiz deb bering degan ko'pki, Damas bo'lsa ham mayli desa, o'sha odamga bosh to'lovsizga chiqadi mana o'sha. Keyin o'shanday olib sotib ketadi, siz nomingizdan chiqib ketadi. Yo'q, man 50 millionga mayli olaman deb minaman deydigan odam bo'lsa, general olib ketadi. Ha. Bo'ladi desangiz, umrimga birinchi marta risk qilayotgan bo'laman Damas uchun. 50 million berib olib qolaman, tavakkal. O'zi bir 40 so'm olib keldim, qarab turib g'uzordan dedingiz, dedingiz, dedingiz. Рассвет dan hechlarim juda ko'p, Рассвет ham katta joyda. 50 million bo'lsa, tavakkal. Hozir man 50 millionga polni родной dan berdim. Просто 50 bo'ladi ekan. Ha, Qolgan narsasi родной, просто. Bu 22 edida, lekin родной. Родной dan berdim man. Bu полный краска da, ha? Bering aka. U da Tom qo'yilgan, eshikni ochib bir qarab, belbog'lar qo'yilmagan hali. Hech nimasi qo'yilmagan. Ustaxonadan to'g'ri chiqib bu yoqqa qarab solgansiz. Uygacha olib bormay shuni. Akmal aka olib boraydi, qaytib qurib, qaytib Damas olmaydi. Material ham qoplanmagan ekan. Ha. Ha, bo'ladi. Ko'ring. E bir tavakkalda, Allohga tavakkal. Bo'ladigan bo'lsa ismingiz nima? Sardor. Sardor. 50 million naqd beraman, tavakkal. Просто mana bosh to'lov yo'q odamlar kimdir bo'lsa, shunga beraman mashina. Bo'layotgan bo'lsa, rozi bo'lib bering faqat. Bering. Ochiqcha ko'ring, men bir risk qildim, qildim. 24. General qilamiz. Bormi barakangiz? Bering, qo'sh. Biror nima olib tashlasa bo'ladi bunda. 48 million beraman. Hozir yana ikkita uchta gapirsangiz 40 ga tushaman. O'zi ko'nglim dikkillash to'xtab qoldi. Boya dikkillab turuvdi. Bering, zo'r bo'ladi lekin. Buyog'ida man begona aytyapti. Ko'nglim urib turuvdi, hozir ko'nglim urmay qoldi. Yana o'ylayapman, tomlar almashgan. Nima bor deydi-ku. Bu yoqqa nima kelib qolding deydi, o'shanday bo'ldi. Bo'ladigan bo'lsa 50 naqd, faqat rozi bo'lib bering. O'zi 1 million qilib sotaman mashinani. Beton qo'yilgan. Bormi barakangiz? Barakami? Baraka, uncha qiynalasiz. Hech kim pul sotayotgani yo'q, hamma qarab turibdi, o'ylamang, buni hali egasi o'zim. Buni polni краска aka, hech kim yuragi urmaydi bu yoqqa o'tirganlar. 50 bo'ldi aka. Instagram qo'yib yetmasin. Yo, endi oldim kimga sotaman? Siz qochib turing bo'lmasa. Man Arzonni aytaman. Ha. Man biz Xo'p, arzonni aytaman. 2024 emas. 30 nechi ming yurgan? 36 ming yurgan, metallari bor, polni краска da emas. Polni краска bo'lgan, yonbosh bo'lgan, крыша si qo'yilgan tomi. Tomini ichidagi обшивка si ham qo'yilmagan, shunday turibdi. Kim olsa 51 million, 50 millionga savdo qilib oldim. Kimni yurayversa, mana 51 millionga, 36 ming yurgan, 24 emas. Olib qo'y.